Bu narsa to'xtamasdan o'sha jigarga, pochkaga, yurak sistemasiga zaharlab aziyat berib kelgan bemorimizga. 33 yoshli bemorimizni anginadan qutqaramiz. Angina bemorimizni faqat zaharlab kelgan shu paytgacha 1 oyda 3 marta, 4 martagacha tomoq yengilab ketgan. Bo'g'imlarga kuchli og'riq bergan, hattoki yenglagan payti bosh og'riqlari, bel og'riqlari spazmlar bilan yura olmay qolgan. Oyoqlariga og'riq bergan, yuragiga asorat bergan va pochkasiga zarar yetkazgan. Hozir bemorimizni anginadan qutqaramiz va xohlasa bu yoqqa mazza qilib yuradi, oyoq og'riqlari sekin-sekin kamayadi xohlasa. Ko'rishingiz mumkin, atrofishniy angina kichrayib ketgan, ya'ni muskul qavat ichiga kichrayib kirib ketgan. Bu narsa to'xtamasdan o'sha jigarga, pochkaga, yurak sistemasiga zaharlab aziyat berib kelgan bemorimizga. Mana ko'rishingiz mumkin. Shuning uchun angina bezovta qildimi, bunaqa cho'zib yurish kerak emas, sirazi yo'q, lecheniya qilish kerak, lecheniya qilib bo'lmasa, oldirib tashlab qutulish kerak bu darddan. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar.